Uçuları 11 bin dolarlık Gentra. Ağam bular mı değil? Traskaları taze 2016 yıl. 7300 ga Lacetti olgan bo'lar deyman do'stlar. Assalomu alaykum Instagram kuzatuvchilari. Lacetti'ning eng arzonini ko'rsangiz 7300 dollar do'stlar. Arenda ham qilasiz. Qancha bo'ladi? Boshiga 2.5 ming bersa 12200. 12200 ha? Qanchaga berasiz oxiri? 11800 ga. Xo'p. 2012 yıl yana bitta Lacetti avtomobil o'rtoqlar Sergeli mashina bozorini ichki tarafidan tushiryapmiz. O'rtoqlar 2011 yıl yana bitta Lacetti avtomobili ichkaridan. Lacetti avtomobili rodnoya kraska 100%. Ishi yo'qmi motor, motor korobka chiqardi. Probegi qancha? 116 000 yurgan ha? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Bozor narx qo'ydimi? Hop, obunachilar 2016 yil mukir asfalt rangda Gentra'miz. Mashina bozorda tashqi taraflardan tushiryapmiz. Dehqon, dehqon dedi mana. Dehqonlar bo'lsa dehqon. Gazlari bor, ko'rishingiz mumkin. Tushunamizda. Kraska qanaqa aka? Murat, kraska qanaqa? 11 ming narxi. Hozir. Musiqa ham. Xo'p, ichki salonni ko'rishingiz mumkin. Kraskalari toza ekan, metan gazlari bor. Mana shu telefon raqamlari. Narxi necha pul dedi? 11 ming naqdga. 11 ming, do'stlar, Gentra'mizni ko'rishingiz mumkin. Muzika avtoriski tushib qolishi mumkin. Ovozini o'chirib yuborishimiz mumkin. Xo'p, obunachilar 2009 yil yana bitta Lacetti avtomobili. 1.8 avionli motorda gazlarimiz bor. Kraskasi. Qayerda dediz kraskani? Yo, mana kalinkasi kulnagan joy bor, shergi mashirgasi. Ha, faqat shuni o'zi ham? Tomoniga sepilgan mashina. Ha, shu yerda ekan. Xo'p, gazlari bor. Hayli ko'tarib o'tirman. Probegi qancha bo'lgan aka? 281 bo'ldi. 281 ming ha? Muzikani kerak emas. Xo'p, ichki salonni ko'rishingiz mumkin. Salon qismlari holatlari yaxshi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 9000 so'rayapsiz. 9000. Kraska qanday? Kraska butunlay hech qayerda yo'q. Faqat mana shu gullagan joyiga sepilgan. Karnizlar esa sepilgan. Karniz emas, mana shu. 9000 so'rab turibsiz-a? Bozor narxi qildimi yo'qmi? Yo'q. Bermagan joyingiz. 8220. 8200 ga? Qanchaga endi oxiri bitta qalib qolgan? 8.5 la bo'lsa beriladi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. 99lik? 940. 2189. 2189 raqami. O'rtoqlar kimga qiziq bo'lsa Lacetti avtomobili aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, Gentra so'raganlar uchun 2018 yil kraskalari toza deyishdi. Bu orqadan ko'rinishi propan gaz balonlari bor ekan. Zapaska zadni kamera yo'q. Avtomat korobka, apshipka qismlari, pulik, chexol, magnitofon. 2018 toza. Trabi qancha edi aka buni? 70 ming probeg yo'l bosgan. Narxini qancha so'rayapsiz? 14300 ha. Naqdkami yo varianti ular ham bor. Cheriz bank bor ekan. Xo'p, nomerlarini aytib o'taman. 99lik 883 3229 va
98'lik 303 38 45 rakamı. Kimge kızık bulsa alakaya çıkasılar ortalığa. Kıratam gaz balonu. Sümkeler yok. Kurşilin yok. Kırapa neç tali yedin? 65. 65 tali. Centramızda oldu arka görünüşlerimiz. Kimge kızık bulsa alakaya çıkasılar. 2016 yıl ortalığı centra avtomobili. Hop, kraskalar kanaka geldi. Kraskalar toza. Kraskalar toza. Probigimiz? Probig 150. 150 mi? Narxini qancha so'rayapsiz aka? Narxini 11 ming so'rayapsiz. 11 ming so'rab turibsiz. Bozor narx qildimi yo'qmi? Narx qildi. Qanchalar qildi? Qanchaga endi oxiri taqalib shunday berib yuboradi endi? 10800 bo'lsa berib yuboradi. 10800 bo'lsa beriladi. 2016. 16. Qanaqa ishlari yo'q. Yo'q, ishi yo'q. Numeriz aytib qo'ying. 91lik 144 5093 5093 raqami. Do'stlar, 11 mingdan o'tib beraman deyapti. Gazlar bor. 10800 ga Gentra o'rtoqlar, olgan bo'larmidinglar? 2016. Yaxshi narx deb o'ylayman. Yoki qimmatmi, nima deb o'ylaysizlar? Balon holatlari. Faqat naqd yegan, hech qanaqa bir narsa savdosi yo'q. O'rtoqlar, kimga qiziq bo'lsa nomerini aytdi. Aloqaga chiqasizlar. Chiqsalondan ko'rsatib o'tirmadim. Bir aka o'tirgan ekan o'shanga. Kimin 12 yıl ortalığı Lasetti avtomobili, kaymak rengi kiradı mı? Kaymak rengi, 1.8 avyonlu motor, gazları bor. Aki kreskası toza mı? Kreski bagajını uzdu. Bagajını uzdu. Probigi kança bugün? 316. 316 min probig. İçki salonu görüşüyle mümkün, salon kısımları. Olayeti yakışı ortalığı. Xadoy motorları yakışı mı? Motor xadoylar ya. Xadoy motor hammasi zo'r aka. Xo'p, balon holatlari ham yaxshi holatda. Qancha so'rayapsiz aka? 7.5 ming so'rab turibsiz-a? Bozor narx qo'ydimi yo'qmi? 6900 qilishdi-a. Nechi pulga taqalib qolgan? 7300 bo'lsa beraman. 7300 bo'lsa oxiri. 7300 bo'lsa oxiri berilarga. Nomeringiz mana bumi? 99lik 883 32 29 98lik 303 38 45 raqami. Kimgadir agar qiziq bo'lsa 73 oxiri taqalib qolgani deyshyapti. Aloqaga chiqaverasiz o'rtoqlar. Biz keyingi mashinalarga o'tamiz. 2013 yil Lasit so'raganlar uchun ko'pchilik Lasit so'raydi. 1.6 gazlari bor. Kraska qanday aka? Kraskasi bor, yonlarida 2-ta 3-ta joyida kraskasi bor ekan. Kerak emas, ko'rishlar mumkin. Avtomat probigimiz 254 ming yurgan. 94lik 647 70 04 raqami 9500 narx qo'yishgan. Gaz benzin 2013 yil o'rtoqlar. Ochiq ekan. Kraska bormi yo'qmi? Bor. Naqd ham aka. Nechi pul qildi bozor? Arenda ham qilib beraveramiz. Arenda ham qilib berasiz. Qancha bilan endi u arendasi? Boshiga 2.5 ming. Boshiga 2.5 ming bersa, nechi yil, nechi oy? 2-3 yil. 2-3 yil. O'sha bo'linib ketadi, foizi qanaqa bo'ladi? Gaplashamiz. Gaplashiladi. Nomeri shu yozilgan. Boshqa mashina ham bormi arendaga? Mana bu bor, bu bor. Bo'ldi. Spark ham agar qiziq bo'lsa, uni ham tushirib qo'yamiz o'rtoqlar. Mana shu nomerga aloqaga chiqasizlar. Nomerni yana bitta ko'rsataman. 9500 dan ham o'tib beraman dedi. Arenda ham bor. 90
to'rtlik 647 7004 raqami kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Obunachilar 2012-yil Lacetti avtomobili. Radnoya kraskasi 100%. Ishi yo'qmi motor, xadoy, korobka hech qayerda? Trabiga qancha bo'lgan? 116 000 yurgan, ha? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Bozor narxi qo'ydimi yo'qmi? Qo'yapti. Qancha qildi? 85-84. Qanchaga bitadiganini ayting. 88 so'm beraman. 88 bo'lsa berasiz, ha? O'z nomingiz nima tirishlik? Ha, o'zim nomim. O'zlariniki ekan. Ichki salonni ko'rishingiz mumkin, o'rtoqlar. Lacetti'miz 88 bo'lsa oxiri qilib beraman deyishyapti. Nomeri ko'rilmasin deganga mashinani nomerini ko'rsatmadim. Mana gazlari bor. Yap-yangi qo'yilmagan. Mana. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90-li. 648 2377 raqami do'stlar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Balon holatlari ham yaxshi holatda. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Biz keyingi mashinalarga o'tamiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, Gentra 2019. Oha, motorlarimiz tayyorlanmagan ekan. Kraskasi. Kraska mana bu yerda pitna bor. Faqat shu yerimi? Olgan joyi bu yerda. Kalinkasida pitna bor. Kalinkasida. Probegi qancha aka buni? 134 ming. Zadni kameralar bor, benzinda. Benzinda, bagajni ochib. Bagajni ham ochinchi ko'ray. Qayergami? YouTube. Stop. Zapas balonlar tushmagan. Mana zadni kameralar. Kamerabga ruxsati bor 1 yillik. 1 yilga ruxsati ham bor. Shunga yo'q aka. O'lik. Narxini hech bilmasa yo'qmi? 12200. 12200 ha? Qanchaga berasiz oxiri? 11800. 11800 ga. Bu ham bank chiqadimi? Bozor nechi qiluvdi buni? Buni oldiga men turmoqdimni bilmayman. Ha, bilmaysiz-da. Nomeringizni yana bitta aytib qo'yasiz aka. 90-li. 009. 96-07 raqami o'rtoqlar, kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Gentramiz uchun. Xo'p. 2012-yil yana bitta Lacetti avtomobil o'rtoqlar, Sergeli mashina bozorini ichki tarafidan tushiryapmiz. Ko'bini tashqaridan tushirdik. Hozir bitta chiqdi. Ichkaridan tushirib o'tyapmiz. Gazlari bor. 1.8 obyomli motor. Kraskasi, pitnolari bor deyishdi. Nechinchi yil ekan aka? 12. Kech so'rayapsiz? Xo'p, ichki saloni. Kraskasi bor. Probeg qancha edi aka? 292 ming. Bularga nima bo'ldi magnitofonlarga? Yangi qo'yiladi. Ha, ishlamay qopti, yangi qo'yilar ekan. Narxini qancha aytyapsiz aka? 7800 aytib turibsiz. Bozor so'radimi yo'qmi? Qanchaga bitadiganini aytingchi. 7.5 ha, naqdga. Nomeringizni ayting aka. 88-li 296 31 raqami o'rtoqlar. Motor xadoyida ish yo'qmi aka? Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mayli aka, bozoringiz bersa charchamay. O'rtoqlar, 2011-yil yana bitta Lacetti avtomobili ichkaridan ko'rishingiz mumkin. Probegimiz 600 ming kilometr yo'l bosgan ekan. 600 ming. Zadni kameralar bor, orqa, yondan ko'rinishlari mashinamizni. Balonlarni ko'rishingiz mumkin. Bitta kraskasini so'raylik. Kraskasi qanday aka? Oldi krilida pitnasi bor. Oldi krilida pitna, faqat shu oldidami? Kalinkasida bor.
bitta kalinkasida kraskasi bor. Qolgan joyi butun. Rasxodlari yo'qmi aka? Qadoy, motor, korobka. Yaxshi. Gaz, benzin nimadan? Gazdan. Gazdan nechtali? 4-chi pakali. 4-chi pakali gaz narxini qancha so'rayapti? 7.5 bo'lib beraman. 7.5 oxira. Bozor nechchi qildagi? Bozor har xil. Qanchala qildi? Qanchaga bermadingiz? 7000 qilishdim. 6000. 7.5 bo'lsa oxira. 90'lik 347 95 25 rakamiga aloqaga chiqasizlar o'rtoqlar. Kimga qiziq bo'lsa 2011 Lacetti. Mayli aka bozoringizga kirsin, charchamang. Bitta orqasini ham ko'rsatib ketaylik. Bilmadim. Oh, gazlari bor. Ko'ramiz agar Lacetti'ni bitta qism, Gentra'ni bitta qism qilamiz, agar bo'lmasa qo'shib olamiz. Motorlari. Dobil to'ldi.